Quddus kul ostida qolgan orzular. Vayronalar ichra o'sgan yetimlik, tongni quyosh emas, portlashla kutgan, xalqni uyg'otar achchiq qichqiriq. Quddusda bir paytlar otalar shodon, yelkasida mindirar edi farzandin. Endichi bolalar yuragi vayron, ota tobutini ko'targani chin. Quddusda o'yinchoq chang bosgan yer qon, bolalar o'yinni unutgan tamom. Ular uchun endi o'ynash qiziqmas, ularga muhimi qolmoqlik omon. Bir uyda tong otar, nonushtasi yo'q, janozaga to'la shahar o'ng so'li. Bu yerda adashgan hayot izidan qabristonga eltar bolalik yo'li. Quddus har ko'chada bir beva ayol, har uyda bir yetim bola degani. Ular orzu to'qib surmaslar hayol, ko'zlarim o'ngida bo'ldi bo'lgani. Quddusda bog'lar bor edi gullagan, moviy osmon sari o'sgan boshlari. Endi bog'lar o'rni chang huvillagan, unda ochilmoqda qabr toshlari. Va sen jim, men ham jim, yo'q zabonimiz, ammo qichqiryapti Quddus beayov. Axir bittamasmi yer osmonimiz? Do'stimiz dushmani bizgamasmi yov? Ammo Quddus baribir hali ham tirik, yarador bo'lsa-da urar yuragi, ishonchla turibdi oyog'ida tik, hali tekkani yo'q yerga kuragi. Quddus faryod bo'lsa-da, ammo aslida umid deb yozilgan nomi yuzida. Va bu his yonmoqda otash misoli har yetim bolaning ma'yus ko'zida. Va sen jim, men ham jim, yo'q zabonimiz, axir bittamasmi yer osmonimiz?